Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Mana ekonom pechkalarimiz keldi. Mana. Leslari 2,5lik. Kimga shunaqa pechkalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Pastda nomer qoldiramiz. Mana darvoza xizmatlarimiz ham bor. Kimga qanaqa darvoza kerak bo'lsa, darvozalarni ham yasab, tayyorlab etib o'rnatib beraveramiz. Manzilimiz Samarqand viloyati, Urgut tumani, Muhammad Iso jome masjidi. Agarda olib borib foydalanaman, tirikchilik qilaman desa, unda ham pechkalarimiz bor, cheklanmagan miqdorda. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Pastda nomer qoldiramiz, o'sha nomerga bog'lanib bemalol kelaverasizlar. Sog' bo'lasizlar.